Assalomu alaykum do'stlar va kanalimiz obunachilari. Demak, Recycler View haqidagi darslarimizni davom ettiramiz. Biz o'tgangi darsda adapterni yaratdik, model klassni yaratdik, main activityda biz ularni bir-bir bilan bog'lab Recycler View bilan ekranga ma'lumot chiqarishni ko'rdik. Va qo'lda, ya'ni listni ham yaratishni ko'rib o'tdik. Bundagicha endi bugungi darsda nima qilamiz? Bugungi darsda biz menyuni qanday yaratamiz? Shu haqida gaplashamiz. Bizning oldingi video darslarimizda menyuni yaratish haqida darslik yo'q ekan. Shuning uchun bunga alohida to'xtalib bitta dars qilib chiqarishga qaror qildim. Menyuni yaratishni ko'ramiz. Bizning menyu uyimizda nimalar bor edi? Mana bu yerda plus tugmasi bor edi, ya'ni item qo'shadigan hamda search tugmasi bor edi. O'sha ikkala tugmani qo'shish ularni ishlaydigan holatga keltirishni ko'ramiz. Demak, boshladik. Projectni ochaman. Birinchi qiladigan ishim mana resursi. Resursga kelamanda, sichqonchani o'ng tarafini bosib, newni bosamanda, Android resource directory'ni tanlayman. Va bu yerdan menyuni tanlaymanda, menyu nomi ostida papka yarataman. Xo'p, okay deb bosdim. Mana menyuni paketini, ya'ni package yoki papka deyishim mumkin, yaratib berdi va buni ichiga biz menu resource fayl, ya'ni menyuni XML faylini yaratib olishimiz kerak. Bizaki xohlasak, xohlagancha nom berishimiz mumkin, top menu deyishimiz mumkin, ya'ni yuqoridan chiqadi-ku. Xuddi shunday, top menu dedim. Kichkina harflarda yozishimiz kerak. Layout qanday yozsak, ya'ni XML faylni qanday yaratadigan bo'lsak, menyuni ham shunday ko'rinishda yaratishimiz kerak. Ya'ni katta harf aralashtirmaymiz, mana yozsam xatolik beradi. Kichkina harflar bilan yaratishimiz lozim. Okayni bosdim. Xo'p. Ushbu oynani ochib beradi. Biz qo'lda yozib chiqib qo'ya qolamiz. Ya'ni dizayn qismidan tashab qo'ysak bo'ladi, lekin splitga o'tamanda qo'lda birma-bir yozib ko'rsatib o'taman. Demak, menyuni ostida biz menyuni itemlarni yaratamiz. Birinchisi item ID. Har bir itemda ID'si hamda title bo'lishi kerak. Bu required, ya'ni talab qiladi. Birinchi ID menyuni ichidan deymiz, menyuni ichidan ama bu search uchun search deb nom beraman. Hamda buni title'iga search deb yozib qo'yaman. Lekin bizga qo'shimcha search deb nimasi kerak? Drawable, ya'ni rasmi kerak. Bizda Android Studio'da o'zida tayyor drawable'lar bor. Buning uchun file, new, vector asset'ni tanlaymiz hamda clip art'ni tanlab bu yerdan biz tayyor rasmlarni olishimiz mumkin. Bular vektor rasmlar hisoblanadi. Juda ajoyib ranglarni ham kod orqali o'zgartirishimiz mumkin. Searchni yozib qidiramiz. Mana search. Okay. Okay. Boshqa joyga tegmayman. Rang panglarni o'zgartirmayman. Size'ni ham o'zgartirmayman. O'ziga moslab oladi bu. Next, finish. Va keyingisi plus, ya'ni add tugmasi uchun plusni ham qo'shib olishimiz kerak. Add deb qidiradigan bo'lsam, mana addni chiqarib berdi. Okay, unga ham tegmayman. Ha, bu yerda xohlasangiz nom berib ketsangiz bo'ladi, xohlagancha. Lekin men addni bilaman, shuning uchun topishim oson bo'ladi. Finish. Demak, birinchi bo'lib biz searchga icon qo'yib olishimiz kerak. Icon search deganmiz, mana search chiqdi. Keyin show as action degani bor, buni always deb qo'yamiz, ya'ni har safar yuqorida tursin, pastga tushib qolmasin. Shuni belgilab qo'yamiz. Keyingi item ID menyuni ichidan bu nima add, ya'ni qo'shish title'iga add deb qo'yamiz. Shunchaki source iconiga add iconini chaqiramiz, show as actionga always deb qo'yamiz. Mana bu ham yuqoriga chiqdi. Birinchi search, keyin add tugmalari. Menyu uyimiz tayyor.
Endi ushbu menyuni biz main activity da bog'lashimiz kerak. Demak, main activity ga o'tdim. Create'ni pastidan shunchaki yozishni boshlayman. On create options menu. Desam mana metodni chaqirib beradi. Okay deb bosamiz. Va bu yerda biz menyuni inflate qilishimiz kerak, ya'ni yaratishimiz kerak. Buning uchun menu get menu inflator nokta inflate r toçka menu'nun içinden toçka top menu hamda ikincisiga menu'nu chaqirib qo'yamiz. Ya'ni top menu'nu mana shu menu bilan bog'lab qo'ydik. Inflate qildik. View'ni inflate qilardik, recycle view'da ham ko'rdik. Mana shunday qilib menu'nu inflate qilib oldik. Bo'ldi, bu yerda qiladigan ishimiz tugadi. Dasturni yurg'izib tekshirib ko'rishimiz mumkin. Mana dasturni ko'rishimiz mumkin. Mana menyuni qo'shib berdi. Lekin bular hozir ishlamaydi. Ishlash uchun qo'shimcha metodlarni chaqirishimiz kerak. Ya'ni search ishlash uchun bir qo'shimcha ma'lumotlarni yozishimiz kerak. Demak, buning uchun inflator pastiga tushamizda search view deb e'lon qilamiz. Va undan oldin biz bir narsani esdan chiqarib ketdik, ya'ni qoldirib ketdik search view. Search view'ni biz menyuning ichidagi itemga bog'lashimiz uchun, mana bu yerda searchga bog'lashimiz uchun biz bu yerda mana shu itemni o'zini ham search view deb ta'kidlab o'tib ketishimiz kerak. Buni qanday qiladi? Ya'ni action view class. Action view classni chaqirishimiz kerak va bunga search view'ni chaqirib bog'lab qo'yamiz. Ya'ni Android X search view'ni chaqiramiz. Mana shunday. Lekin bu xatolik beradi. To'g'rilash uchun buni, ya'ni Androidni app deb qo'yishimiz kerak bo'ldi. Mana shunday qilib biz mana shu itemni search view ekanligini aytib o'tib ketdik. Endi main activity ga o'tamizda search view Android X ni olamiz, chunki nariyoqda ham Android X oldik. Search view, search view teng menu nokta find item deymiz. R toçka id toçka menyuni ichidan search deymiz. Ya'ni biz shu menu orqali nima qildik? Itemda, ya'ni o'sha search view'ni topib oldik. Lekin xatolik beryapti, buni to'g'rilash uchun mana bu yerga search view'ni chaqirib qo'yishimiz kerak bo'ldi. Search view ham bo'ldi, lekin bu hozir ham ishlamaydi. Ishlash uchun search view nokta set on query text listener metodini chaqiramiz va buni new turib control probelni bosib mana bunday qilib chaqirib qo'ysak ham bo'ladi, lekin juda ham ko'payib ketadi bu yerda ma'lumot. Bundan ko'ra control z bosaman, orqaga qaytib this deyman. Bu yerga this desam bu xatolik beradi. Buni to'g'rilash uchun shuni ustiga turgan holatida alt enter tugmasini bosamiz. Make main activity implement, ya'ni search view'ni on query text listener metodini implement qiladi. Implement deymiz. On query text submit, on query text change metodlarni implement qilaman deyapti. Okay deb bosamiz. Mana pastga implement qilib berdi, ya'ni pastroq. Endi biz xotirjam bu yerda kodlarni yozishimiz mumkin. Va yuqoriga chiqadigan bo'lsak, mana implement search view on query text listener. Buni implement bo'ldi. Mana shunday. Ya'ni bundan asosiy maqsad mana bu yerga kodni ozroq yozish, to'g'risi. Kod ko'payib ketadi agar oldingi usulda qiladigan bo'lsak. Endi bu ishlayaptimi yo'qmi tekshirish uchun on query text submit, on query text change holatiga biz nima qilamiz? Toast orqali ma'lumot chiqarib ko'ramiz. Toast deyman va bu yerga toast yozishdi. Agar kimda-kim bilmasa, oldingi videolarimizda buni o'rgatganmiz. Ya'ni kodda yozib chiqadigan bo'lsam toast nuqta make text desam bu talab qiladigan ma'lumotlarni ko'rib olamiz. Mana context so'rarkan intipida resource id yoki pastga tushadigan bo'lsak char sequence tipida text, ya'ni ekranga chiqarmoqchi bo'lgan texting hamda duration qancha vaqt u chiqib tursin demoqchi. Hop, kontekstga this deymiz, vergu va ekranga chiqadigan ma'lumotga biz mana bu yerdagi new textni ishlatamiz. Ya'ni biz searchga ma'lumot yozgan ma'lumotimizni ekranga chiqaramiz. New text vergu length short deb qo'yamiz uzunligini va eng oxirgisi nuqta show deymiz.
Bo'ldi. Mana shunday. Biz searchni on query text change ga yozamiz. Ya'ni har birta ma'lumotni yozishimiz bilan u query jo'natish kerak, so'rov jo'natish kerak. Agar on query text submitni tanlaydigan bo'lsak, ma'lumotni yozib turib, qidiruv tugmasini bossakkina ishlaydi. Lekin bizda mana bu variant qulayroq. Demak, tekshirib ko'ramiz. Hozir dastur ishga tushdi, lekin xatolik berib tashlab yubordi. Xatoliklar ko'rib ketamiz birga. Nima deyapti? Android X App Compact View Menu Item Input cannot be cast Android X App Compact Widget Search View. Ya'ni Search View'da biz xatolik qildik, adashmasam. Qirqni ko'rsatyapti. Mana bu yerga Search View buni to'g'ri yozilgan. Mana buni ko'rishimiz kerak. Search View Android X da ishlatilyapti. Hop, menu ichiga kirib search ni ham ko'radigan bo'lsak, Android X App Compact. Bu yerda xatolik yo'q. Search View Android X ni ichida Search View. Hamma yo'q, to'g'ri. Misol uchun buni o'chirib turaylikda, xatolik bersin-da. Alt Enter da bosib, Cast to Android X. Mana shunday qilib yozib qo'yamiz. Yani bir başka hataligi, bitta hataligi kaldı. Hatalik find item degandan keyin nokta get action view'nu tanlab qo'yishimiz kerak edi. Mana shu bizning xatoyimiz bo'ldi. Yaxshi, xatolarni qilib-qilib o'rganamiz. Demak, endi tekshirib ko'rishimiz mumkin. Ya'ni get action view'nu bosish orqali biz aynan o'sha menyudan uni viewsini qabul qilyapti, ya'ni search viewni viewsini. Dasturimiz ishladi. Tekshirib ko'rishimiz mumkin. Demak, search view ham ishladi. Ma'lumot yozamiz. D va hokazo yozsam, mana toastga ma'lumotlar chiqarib beryapti. Demak, bu yerga biz ma'lumot chiqardik degani, endi buni search, ya'ni o'zi recycler view ichidan ma'lumot izlay olishimiz mumkin degani. Ya'ni endi bu yerdagi query'ni recycler view'ga yo'naltirishimiz mumkin degan. Demak, buguncha shu yerda to'xtatamiz. Keyingi videolarda biz item qo'shish, ya'ni plus tugmasini bosgan holatda mana bu yerga random holatda ma'lumot qo'shishni ko'ramiz va undan tashqari swipe to delete, ya'ni surib o'ngga yoki chapga surib ma'lumotlarni o'chirib yuborishni ko'ramiz va oxirida search, ya'ni listning ichidan ma'lumotlarni izlashni ko'ramiz. Hozircha shu, agar qandaydir savol yoki takliflar bo'lsa, kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'ling, agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Yana o'shani qaytadan tavsiya qilaman, agar qiynalsangiz videoni ko'rib, bir marta ko'rib kodni yozing, ikkinchi marta o'zingizni kodingizga qarab yozing, yana boshqatdan project yaratib, uchinchi marta keyin hech qanaqa kodga ham videoga ham qaramasdan o'zingiz mustaqil yozishga harakat qiling. Shunda progress bo'ladi, ya'ni sizda o'sish bo'ladi anchagina. Demak, hozircha shu yerda to'xtatamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.